Hurmatli kuzatuvchilar, именно sizlar uchun video qilyapman a. Ekrandagi nomerlarga chiqib, aloqaga chiqib qo'yasizlar. Sizlar uchun mana shunaqa тапочка lar заказ qilib qo'ydim. Hasanboy akam ikkalamiz. Hasanboy aka, betroqqa olib kelingchi. Operatorimiz sizlar uchun olyapti videoga. Qing'ir qiyshiq olayotgan bo'lsa, to'ppa to'g'ri olyapsiz deb maqtab qo'ying, motivatsiya bo'lsin. Bu modellarimiz qayerdagi, aka? Turkiyaniki. Made in Turkey, ichi начёс li, мех li, подошва si poliuretan bo'ladi, do'stlar. Chekasi полный, hammasi как положено tikilgan, chiroyli qilib, как положено ko'rib turibsizlar. Размер nechidan nechigacha, aka, bu? 40dan 45gacha. 40dan 45gacha. Narxlari? 180 000 so'm. Narxi bor yo'q 180 000 so'm. O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatimiz bepul. Bunimizchi, aka? Bunimiz размер nechidan nechigacha? Bu ham 40dan 45gacha. 40dan 45gacha. 000 so'm. Narxi 180 000 so'm. Chekalari как положено tikilgan, gap bo'lishi mumkin emas. Endi hozirgi, endi anaqa basu, hozirgi ham kiyaversa bo'ladi. Bir ko'chani ko'rsatib qo'ying. Ana, klient chiqib ketyapti, klient chiqib ketyapti. Ana, bo'ldi, ana, gap bo'lishi mumkin emas. Layk bosib qo'yinglar deyapti. Bizga qaratib qo'yaverasiz, aka. Bunimiz asosan ofisda, magazinda, там korzinka parzinkada yuradi-yu odamlar, ishchilar. Mana shular olib qo'ysa, yechib, kiyib, anaqa qilishga yaxshida. To'g'ri, вид i, nima desam, yosh kattaroqligini ko'rsatar, lekin buni bitta изюминка, zo'r tarafi boru, mana chekasini orqasi yo'qda buni. Buni shunday bunday kiyiladi, лёгкий qilib, kimda yechilganda mazza qilib yuboriladida. Oyoq borku, sasimaydi, sasimaydida, sasimaydi, mana shunaqa. Размер nechidan nechigacha? 40dan 45gacha. 40dan 45gacha ekan. 40dan 45gacha, do'stim, jigarim. 180 000 so'm, O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatimiz bepul. Buni ham xuddi shunday, aka. Ha. Xuddi shundaylardan. Bu ham 180 000 so'm. Beti мех, ichi начёс, made in Turkey, do'stlar. Hasanboy akam aytib turibdi. Endi operatorga ham layk bosib qo'yinglar demasam, operator xafa bo'lib quloq solyapti-da. Layk bosib qo'ying endi. Ketdi. Ha. 41dan 45gacha, 41dan 45gacha. 40dan 45gacha. 40dan 45gacha, ko'rib qo'yaverasizlar. Четкий model. Keyin, oho, bunisi oyoqlarim bunaqa emas, bunaqa emas, bunaqaroq bo'lgan akalarimizga tepalarida bunday qilingan ekan. Narxi made in Turkey yozib qo'yilgan, как положено, chekalari tikilgan, подошва si poliuretan, do'stlar. Qo'ymadingiz, qo'ymadingiz. Operator, meni ham bir ko'rsating. Qani, qani, qani. Ana, gap bo'lishi mumkin emas, do'stlar. Размер i ham как раз tushdi. Oyoqda lekin четкий turar ekan. Operator, men ham ko'rinay, тапочка ham ko'rinsin. Ko'rinyaptimi? Как положено. Harakat qiling. Mana. Четкий. Hozir buni мех lisini ham sizlar uchun kiyib ko'rsataman. Qo'ymadilaringiz, qo'ymadilaringiz. Ali baribir kiyib ko'rsat deysizlar, bilaman. Mana, sizlar uchun ko'rsatyapman, do'stlar. Mana. Mana. Qanday, ana bunaqa bor edi? Mana. Mana. Ekrandagi nomerga chiqib shunday telefon qilib yuboring, jigar. 24 ga 7 bunday assortiment ko'rsatib qo'ying. Assortiment papas bizda. Assortiment papas. Shuni olish kerak, заказ qilish kerak, kiyish kerak mazza qilib. Ekrandagi nomerga aloqaga chiqaverasizlar, do'stlar. Sizlar bilan har doimdek ko'k ko'z bola. Layk, komment, подписка yozib, va mana fikringizni bildirib qo'ying. Bu yerda fikringiz bo'ladi-yu, bu yerda miyada fikr aylanadi. Shuni kommentga yozib, "Gazini bos, Ali, gazini bos. Bo'ldi, men заказ qildim sendan" deb yozib qo'ying. Заказ qilgansizlar, bilaman. Заказ bo'lgani uchun ham shuncha reklama qilyapmiz-da. Ekrandagi nomerga aloqaga chiqib qo'yavering, dilxiralik bo'lmasin. Xullas, bo'ldi. To'g'ri, endi jichi yo'talib ham qo'yish kerak. Bunimiz 180 000, made in Turkey. Bularni ko'rsatdik. Vo. Keyin bunaqa modelimiz bor. Qanday qilinadi обзор? Bunday, bunday qilib qo'yiladigan modellardan. Полуклассический model, броги deb ataladi. Usti натуральный кожа, pasti poliuretan bo'ladi. Chekalari, buyoq-buyoqlar четкий qilingan, tikilgan, как положено, zo'r modellarimizdan biri. Размер nechidan nechigacha? 40dan 44gacha. 40dan 44gacha. Narxi? 280 000 so'm. Do'stlar, qulog'ingizga 580 ming deb eshitilmasin. 280 ming, jigar, 280 ming. 280 ming so'mga. Yaqinroqdan bir ko'rsatib He. qo'ydik buni. 280 ming so'mga. Uyingizga shunday tekinga boradi. Доставка si. 280 ming, video orqali ko'ryapsiz masofadan. Qo'lingizga kelgancha ham 280 ming bo'ladi. O'zbekistonda bitta biz tekin доставка qilyapmiz. Tekin доставка ni O'zbekiston bo'yicha bemalol qayerda bo'lishidan qat'iy nazar, mahallangizda, shahringizda BTS yo boshqa pochtalar bo'lsa, bunday qilib qo'ndirib qo'yamizda. Bo'laveradimi, jigar? Ekrandagi nomerga aloqaga chiqib qo'ying. Xullas, o, bu endi boshqa tema, a? Nima dedingiz, Hasanboy aka? Bu серьезно akalar kelyapti endi. Qoyil, qoyil. Bu modellarimiz endi bu gapirishga bir odam anaqa qilyapti. Bu modelimiz klassik bo'ladi. Любой faslga ketaveradigan modellarimizdan biri. Endi buni подошва lari oppoq endi, jigar. Rangini qarang. Rangi nima deyapti, jigar? Rangi och qora bo'ladi. Usti натуральный teri, ichi ham натуральный teri. Размер nechidan nechigacha, aka? 40dan 44gacha buni razmeri. Voh! Обычный deydigan joyi ekan. 40dan 45gacha. Narxi qancha bo'ladi, aka? 350 ming so'm bu narsamiz. Ichlarigacha teri. Jigar, oboradigan, bosoradigan joyi yo'q. Buni qarang. 350 ming so'm naqd. Shundan keyin uyingizga shunday tushib qoladi shu, jigar. Ekrandagi nomerga chiqib shunday telefon qilib yuboring. Ali deng, tungi 2 da telefon qiling xohlasangiz. Tungi 5 da telefon qiling. Mana siz uchun topib qo'ydim, aka. Voy, endi bunisi вообще boshqacha tema. Bu modelimiz bunga o'xshab ja klassik basib klassika endi, lekin полуклассика ga ham ketaveradi. Bunimiz usti натуральный кожа bo'ladi. Подошва si poliuretan, o'zimizda ishlab chiqaradi. To'g'rimi, aka buni? Narxi qancha? Bular 370 ming so'm. 300, eshiting, bu quloq eshiting. 370 ming so'm. O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatimiz bepul. Usti темно-синий, o'rtasi oq, окантовка si bor, tagi ko'ppa ko'm-ko'k. Eshitildi, jigar? Заказ qilib qo'yamiz buni ham. Hozir bosib yuboradigan joyi lekin. Voy, endi bunisi вообще boshqacha. To'yga, keyin nima desam, bu yoq bu yoqqa chiqib bir kostyum shimlar bilan kiyishga zo'r variant ekan. Bunimizni tagi ham materiali poliuretan, usti кожа. Размер lari nechadan nechigacha, aka? 40dan 44gacha bo'ladi. 40dan 44gacha bo'lgan modelimiz narxi? Bularni narxi nechi pul deylik, aytinglarchi mana. Ha? Narxini qancha qilib berasiz, aka? Bo'lishi. 500 ming ham demaymiz. Necha? Qancha? 400 ming ham demaymiz. Buni narxi sizlar uchun 330 ming qilib beramiz. Gap bo'lishi mumkin emas. Jigar bo'lib ketdi bu yog'i. 330 ming so'm bor yo'g'i. Olasizlar, заказ qilasizlar. Biz bitta чётко sizlarga размер ni aniq, tiniq, silliq qilib beradigan yo'lni aytaman. Oyoq kiyimingizni ichida стрелка bor-ku. Стрелка ni shunday olasizda. Лёгкий qilib bitta линейка ni olasiz. To'big'ingizdan boshlab bosh barmog'ingiz oxirigacha shunday линейка ni qo'yasiz, bizga rasmini tashlaysiz. Keyin biz sizga mana shu modelni papasini jo'natib yuboramiz. Tozasini. Tushundingiz a? O'chirmay turamiz, operator. Qo'l o'chirish ketib qolmasin. Bildim, video tugashi kerak. Lekin men hali tugatmadim. Harakatda bor. Shuncha modelimiz turibdi. Lekin biz yana заказ qilib клиент larimizni rozi rizochiligini olish uchun yanada ko'proq modellarni harakatini qilishimiz kerak. Aynan siz mana заказ qildingiz bugun, jigar, заказ qildingiz. Jigaringizga ham tashlab qo'ying, bizdan заказ qilsin. Va shuncha sizlar uchun assortimentni olib kelib qo'yibmiz. O'zbekiston bo'ylab aytyapman. Shaxsan men aytyapman. Men aytyapman. Bepul доставка, bepul. Olasiz, заказ qilasiz, bo'ldi. Shunday ekrandagi nomerga chiqib, shunday звонок chani bosib qo'ying. Sizlar bilan har doimdek ko'k bola лайк, коммент, подписка bosib, birinchi o'rindachi operatorga коммент yozib qo'yinglar. Gazni bosamiz, заказ larni qilib portlatib tashlaymiz, jigar.